Yasagan aksessuarim birinchi o'zimga yoqishi kerak, lekin bunisi yoqmadi. Keyin o'zimga boshqa temirlar tanlab olib, yana yasashga kirishdim. Qizlar, nimaga birinchi aksessuarim yoqmadi? Chunki mijozimiz boshqa ободок lar ham tanlagan. Tanlagan ободок larni hammasi judayam нежный. Bu stil mijozimizga tushmasligini bildim, chunki menga rasmlarini tashlab bergan va yana boshqa ободок yasashga kirishib ketdim. Shuncha mehnatim, vaqtim ketgan bo'lsa-ham, eng asosiysi bizga mijozning roziligi. Mana shunday shakldagi temirlarni ободок ka mahkamlab oldim, qizlar. Mana, qizlar, ободок imizni tag qismi tayyor, endi uni bezab olamiz. منم شدم مثل تو، مثل تو، مثل تو. من کی بلده نصف تو، نصف تو، نصف تو. من چشم خسته ولی از